Egizaklar burji vakillari, siz juda ko'p narsadan o'tdingiz. Ammo 2026-yil bir haqiqatni ko'rsatadi. Siz endi shamol bilan birga uchadigan odam emassiz. Siz uni boshqaradigan insonsiz. Bu yil sizni o'zingizning eng yorqin versiyangiz bilan tanishtiradi. Tayyor bo'ling. 2026-yil sizga izlab yurgan imkoniyatni o'zi olib keladi. Siz esa bu safar uni qo'ldan chiqarmaysiz. Egizaklar burji vakillari, 2026-yil go'yoki siz yana hayotning zavqini his qilishingiz uchun yaratilgandek. Bu yil sizning shaxsiy serialingizga o'xshaydi. Tezkor montaj, o'tkir dialoglar va kutilmagan burilishlar bilan. Yil oxiriga kelib siz endi o'zimni qidiryapman demaysiz. Qobiliyatingiz qayerda daromadga aylanishini aniq bilasiz. Ko'pchilikda lavozim o'sishi, hamkorliklar, mijozlar yoki auditoriya ko'payishi kuzatiladi. Muhabbatda aniqlik keladi. Bu haqiqiy munosabatmi yoki xotirjam xayrlashish vaqti kelganmi? Yupiter yil boshida orzu qilgan imkoniyatingizni qo'lga tutqazadi. Eng yoqimlisi, bu safar siz uni ushlab qola olasiz. Bu yil sizning ovozingiz nihoyat balandroq eshitiladi. Boshqalarga emas, avvalo o'zingizga. Siz o'zingizga xotirjamlik, o'zlik va aniq yo'l yaratishga muvaffaq bo'lasiz. Va eng go'zali, siz hech kimni taqlid qilmagan holda aynan o'zingiz bo'lib g'alaba qozonasiz.